Bir og'iz gap. Erkak emasman sen bo'ldi. Shuni hammasini olib ketaver. Voy, iflos, man нормальный мужик man. Shuncha pulni shunday yutqazib tashlab chiqib ketdi. Lekin o'yin g'irrom bo'ldi. Qanaqa g'irrom qilar ekan u? Bilasanmi qanaqa qilar ekan u? Amara, suv olib kel. Bir lahzalik boylik istab yonadi ko'z. Shayton kelib quloqingga Ah, tushunarli. Endi mundoq qilamiz. Ertaga bolalarni yig'. O'yinni zo'rini man ko'rsataman ularga. Boshlaymizmi o'yinni? Oldin bir suv ichaylik, a? Tomoq qahrab ketdi. Ha, suv bo'lsa ichamiz. Tamara, suv olib kel. Qarsiraysan tanish bilish duch kelgandan yutuq ilinji. Bu pista puliga o'ynayveramizmi? Yo kattaroq o'yinga o'tamizmi? Katta o'yinni endi boshlaymiz, aka. Pulingiz bormi o'zi? San o'ynayman deysan-u, man sani yoningga pulsiz kelamanmi? Tikishga ani eski shaloq mashinangdan boshqa yana nimang bor? Siz tikavering. Men ответ qilaman. Unaqa bo'lsa, ani O'rizor tarafda yangi qurilgan uydan ikki xonaligi bor. O'shani tikdim. O'rikzordan yangi uyim yo'q-u, ну, yashab turgan 3 xonali uyim bor. Shuni tikaman.